O'rtoqlar, menga chitir chitirdan yengillik narsa keldi. Qaranglar, chitir marinad. Bu nimaligini уже bilgandirsizlar. Shashlik box. Xullas, mana buni qaranglar. Mana bu yerda ko'miri bor, mana bu yerda kolalari bor, perchatkasi bor, mana bu yerda nima, закуска si bor, mana bu yerda qoshiq, vilka, salatlar, ikkita noni bo'lar ekan и mana bu yerda mana bunaqa shashlik. Uchta jaz, uchta qiyma. Hozir sizlar bilan birgalikda buni tayyorlaymiz. O'zini gugurtlari ham chiqar ekan. Tez yonadi deyishdi. Bismillah. Bittasiga qo'ydim, hozir bir-biriga o'tib ko'mir yoqilib ketyapti. 5 minut kutamiz. Ketdi, ani muzikani qo'yib qo'yaman hozir. Наливай чайханчик чаю. Вместо крепкого вина Jaz. я вам музыку сыграю. Здесь всем нравится она на востоке, на востоке. Что за небо без луны?